Assalomu alaykum. Mana 2025-yil 27-oktyabrda biza Peshku limonchilik maktabida mana limon ko'chatlarini o'sha qadimiy Qorako'l yurtiga berib yuboramiz. Mana bu amaki Shopirkondan kelibdilar. Shopirkonni qayerdansiz amaki? Chandirdan. Ana Chandirdan kelganlar, xudo xolasa mana bular Qorako'ldan kelganlar. Mana ko'chatlarimizni, mana xursandliklarini qarang. Ko'chatlarimizni hozir ko'rsatib o'tamiz. Chunki masalan mana kim nima deydi bilmadim, mana bitta ko'chatda shuncha meva mana. O'zi mevasini aytishlaricha hozir bozorda narxi 25-30 ming ekan. O'zi 2 kilo taxminan mevasi bor. Shu uchun ko'chat ekkanda iloji boricha sifatli kovlash kerak. Mana shu narsa, mana bunaqasi bir qarish, mana bunaqasi masalan 2 qarish keladi, o'rtacha 40-50 kilo keladi. Ekayotganda mana shu ildizlari kesib ekiladi. Mana bu mevalari so'lib qolishi mumkin. Agar ekin suvdan to'ymasa, suvdan to'lsa, bira to'la olib ketadi. Mana ko'chatlarimizni yana ko'rsatib o'tamiz. Ko'chatlar zo'r. Ha, mana. Haqiqatda shu. Mana 70 kilo chiqadi aka. Bemalol. O'rtacha 70 kilo chiqadigan qilib, chiroyli qilib olingan. Ko'chatlar ma'qulmi aka? Ma'qul, rahmat Nusrat aka. Nasib bo'lsa yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Katta rahmat ko'chat uchun. Mevalar bilan birga olib ketyapmiz. Sizlarga ham rahmat. Mana kirib uzun olsinlar. mevalari bilan. Boshlagan ko'chatlar. Mana bu ko'chatlarni o'sha ko'rgazmada qursa ham bo'lib, eksa ham bo'laveradi. Xo'sh, limon ko'chatiga keling. E'tiborlaringiz uchun rahmat.